Azaldan ota-bobolarimiz bizni poklikka, to'g'rilikka, halol luqma bilan ro'zg'or tebratishga o'rgatgan. Ammo shunday insonlar borki, ularni ko'rganda, ular haqida eshitganda, balki bu o'g'itlar quloqlariga chalinmagandir degan xayolga borasiz. Albatta. Jizzaxda bir emas, bir necha do'konlarni o'marib, kimningdir nasibasini yulib, boyib ketishni, o'g'irlik bilan topgan puliga farzandlarini boqishni o'ylagan shaxslar qo'lga olindi. 2020-yilning dekabr oyida Jizzax shahrining turli hududlarida joylashgan savdo do'konlarida navbat bilan o'g'irlik jinoyatlari sodir etildi. Dastlab 5-dekabr kuni Sharof Rashidov shoh ko'chasida joylashgan spirtli ichimliklar sotiladigan do'kondan 8 million 353 500 so'm. Keyin 11-dekabrda Zargarlik mahallasidagi Zebo savdo markazida joylashgan 44-do'kondan 10 dona turli rusumdagi mobil telefonlar va 2 million so'm. 14-dekabr kuni Xalqobod mahallasi hududidagi Gilam do'konidan 2 million 500 89 ming so'm. 23-dekabr kuni Xalqobod mahallasida joylashgan yana bir spirtli ichimliklar do'konidan 7 million 156 ming so'm va 9 qutu sigaretalar. 24-dekabr kuni esa kanselariya hamda elektron qurilmalar sotiladigan do'kondan umumiy qiymati 5 million 800 ming so'mlik 2 ta mobil telefon. Shu kuni tunda Toshloq mahallasida joylashgan kanselariya mollari sotiladigan do'kondan 1 million 600 ming so'm pullar o'g'irlab ketiladi. Mazkur holatlar yuzasidan Jizzax shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi o'g'irlik jinoyati sodir etilganligi haqida arizalar kelib tushgan bo'lib, o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ushbu o'g'irliklarni sodir etgan fuqarolar qo'lga olingan. Ma'lum bo'lishicha 1994 hamda 1999 yillarda tug'ilgan G'allorol tumani Mirzabuloq qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi ushbu shaxslar do'kon eshiklarini buzib kirishgan. Eng achinarlisi ularning biri xuddi shu jinoyati bilan muqaddam bir marta, ikkinchisi esa ikki marta sudlangan. Tengdoshlarimga bu ishni qilmasligini so'rardim. Bu ishning jazosi og'ir, oqibati yomon. Afsusdaman qilganishimni. O'ziga tegishli xulosa chiqarmasdan takroran o'g'irlik jinoyatlarini sodir etgan mazkur ikki fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandi bilan ayb e'lon qilib, hozir kunda ehtiyot chorasi sifatida qamoq qo'llanilgan. Dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. O'g'irlik orqasidan oson va mo'may pul topishni o'ziga kasb qilib olgan bu fuqarolarning har ikkisi ham oilali. Afsuski, ular avval qilgan jinoyatlardan yetarli xulosa chiqarishmagan. Bu yo'l bilan oila boqish ular uchun odatga aylanib qolgan esa haqiqatda achinarli hol.